Toshkent shahar Olmazor tumanidagi 134-umumta'lim maktabida tuman hokimligi ma'naviyat ma'rifat bo'limi, tuman nuroniylar kengashi hamda hududdagi Abdulla Qodiriy nomli kutubxona hamkorligida Qomusimiz baxtimiz deb nomlangan tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirga hududdagi ta'lim maskani yoshlari, mahalla faollari, shoir va yozuvchilar, huquqshunoslar taklif etildi. Yoshlarning mustaqil hayotda o'z o'rinlarini topish, ta'lim-tarbiya olishda konstitutsiyaning ahamiyati xususida ma'ruzalar qilindi. Shu bilan birgalikda Vatan, ona yurtni madh etib chop etilgan yangi kitoblar asosida zakovat musobaqalari tashkil etildi. Bugungi tadbirga biza shoirlarni taklif qilganmiz va buyuk san'atkorlarni chaqirganmiz, nuroniylarni chaqirganmiz. Bularning ichida Abdurahim Nafasov o'zlarini yozgan she'riy to'plamlar bilan ishtirok etdilar. Demak, buni kitoblarini ham taqdimotini o'tkazdik. Yoshlar, bu maktabdagi yoshlar juda kitob sevadigan yoshlar. Bular tuman kutubxonasiga ham a'zolar, o'zlarining kutubxonalari badiiy kitoblarni ko'p mutolaa qiladi. Kuni kecha o'tkazilgan kitobxonlar bilan ko'rik tanlovida bu maktab o'quvchilari ham ijobiy natijalarga erishdilar. Shu kuni tumanning faol nuroniylari, kitobxon yoshlari, tadbir tashkilotchilari, shoir va yozuvchilarning yangi asarlari, faxriy yorliqlari bilan taqdirlandi. Bu yerda maktab o'quvchilari bilan birgalikda mahallaning faollari, tuman faollari keng ishtirok etishdi. Biz qomusimizning barcha tamoyillari haqida, qadriyatlarimiz haqida keng suhbatlashdik va o'zimizning fikrlarimizni yoshlarga yetkazdik. Shu bilan birgalikda yangi to'plamlar, kitoblar haqida suhbatlashdik. Ular bizlarga ajoyib qomusimiz haqida, vatanimiz haqida o'zlarining ajoyib yod olgan she'rlarini bizlarga o'qib berishdi. Tadbir yakunida tumanning havaskor badiiy jamoalari tomonidan Yuragimizda yashaydi vatan deb nomlangan badiiy musiqiy kompozitsiya namoyish etildi.